O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi tomonidan an'anaviy tarzda o'tkazilib kelinayotgan Ozod yurt to'lqinlari 9-chi media festival doirasida yosh jurnalistlar uchun xorijlik mutaxassislar ishtirokida tashkil etilgan media kunlar Germaniya telekompaniyalari federal assotsiatsiyasi prezidenti Rene Falkler boshchiligidagi mahorat darslari bilan boshlandi. Bu haqda batafsil muxbirimiz Ozoda Yaxshiyeva so'z yuritadi. Seminar-trening telekanalimiz orqali efirga uzatib borilayotgan erkin fikr tokshousini takomillashtirish, uni zamonaviy formatda tayyorlash usullarini ishlab chiqishni maqsad qilgan. Mahorat darslari davomida germaniyalik trener Rene Falkner yosh jurnalistlarga butun jahonda ommalashgan tokshou formatdagi ko'rsatuvlar haqida yetarlicha ma'lumotlar taqdim etdi. Biz seminar davomida ijodiy guruhimiz bilan oldimizga muhim vazifalarni belgilab oldik. Endilikda kerakli qoidalarni ishlab chiqamiz va shu asosda yangi ko'rinishdagi tokshouni yaratishga harakat qilamiz. Jamoa yaxshi, o'ylaymanki, natija ham a'lo darajada bo'ladi. Farg'ona viloyatining Ruxsor teleradio kompaniyasida ko'p yillardan buyon faoliyat olib borayotgan Muhammad Siddiq Usmonovning so'zlariga ko'ra, bugungi seminar jarayonlari u uchun har tomonlama istiqbollarli bo'ldi. Tokshou yo'nalishi bo'yicha turli xil yangi yo'nalishlar, yangi qoidalarni o'rgandik. Albatta, ushbu yo'nalishda qanday usullardan foydalansangiz, qay darajada muxlislarga yaxshi yetib boradi va qiziqarli bo'ladi. 5 kun davom etadigan seminar trening so'ngida yangicha ko'rinishdagi erkin fikr tokshousining tayyorlanishi rejalashtirilmoqda. Ozod Yaxshiyev va Akmal Abduqodirov O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.